Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kirgandan bir like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugungi videomizda yine og'alarimiz shu ish boshlabdilar yine. Yine bu римский kolonna deydi yine. Yine shunday bo'lib chiqar ekan bu. Shu ayvonchalaringizga, verandalarga o'ng'ayli narsada bu. Стойки. Yine ustamızdan yine so'raymiz nelarini, yo'l yo'riqlarini. Sarvar aytaverasiz endi. Assalomu alaykum. Mana o'zlarimiz ishni boshlab Римский kolonna. 2 yil bo'ldi ishlayapmiz shu ishni. Naveslari, ayvoncha, nelari yaxshi bo'ladi. Og'ochdan, turbadan hamma narsadan quvvatli bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Yana garantiyalari 20-30 yil полный turadi u. Joy yiqilincha turadi u. Joy yiqilgandan keyin ham turadi bay. Turaveradi. Garantiyalari bor buni. Ha. Расход ham ko'p bo'lmaydi buni. 3 xalta sement ketadi. Ha, bir sene 3 xalta sement ketadi. 3 xalta sement ketadi. Ha. Ichine armatur taş alıp yani. Armatur taqaladi yine. Alanın razmerindagi armaturdan qo'yaveramiz. Yani bir stoyking necha so'm bo'ladi? Bitib, ustakka, palabat nasi hammasi. Hamma narsasi bilan 1 million 200 ming so'm pul bo'ladi. Bir stoykisi. Kolakkisi, nasi, sementi, hamma narsasi ichinde. Materiali bilan. Ha. 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Bu yerda yana 1 2 3 4 5 6 dana ekan. 6 tanasi. Yine bu boshlangan edi. Bu ne поставки novsi bu? Ne var? Fundamenti. Fundamenti. Shuni ustidan quyiladi, nasi. Shundan quyib ketaveradi. Ya olmatir to'qiladi ekan. Shunday xizmatlar bo'lsa yana shu ustaning nomerini yozib qo'yamiz. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Yana bu yoqda yana bu hali opalabkisi endi ochiladi buni. Yana opalabkisi boltga ochiladimi bu? Bolt. Заводской yani degan ekan bu. Buni nasincha qalinligi nasi bormi buni farqi? 25, 30, 35 degan diametrlar bor. Eng ходовой shu 30lik. Ha, bu 30lik ay, iyi shu. Shunday xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar, obunachilar. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz ustalarni. Aloqaga chiqaverasizlar. Shu bilan bugungi videomiz tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.